Shu onangnikida kutib olish shartmi shu yangi yilda bir qadam bo'lsa ham mayli. Surxondaryoga borish kerak. Ey, menga qarang, o'zi yangi yilda vaqtingiz bo'lsa, ko'p gapirmang, boring taksini gaplashing. Gaplashing. Surxondaryo ketaman. Surxondaryo. Чё-то nimadir не то da. Taksi, taksilar bor. A Surxondaryoga nechi pul? 500 ming. Uzr, qo'l. Ana, otangdan o'rganlaring taksi gaplashishni. Voy, onangning bir yomon urdi. Voy, aka, do'ppilaringiz bir yarashgan. Insofli odamga o'xshayapsiz. Surxondaryoga ketaman, полный salon заказ qilib ketaman. Nechi pul bo'ladi, aka? To'g'ri insof bilan aytaman. 2,5 million bo'ladi. Aya, dadam nima qilyapti? Naq navoni tushiryapti. Aka, sal kelishtir. Yo'q. Aka, iltimos. Ha, dadasi taksi gaplashdingizmi? Qayerda gaplashaman 2,5 million deyapti. O'zi 1,5 million oylik olsam. Nima qilyapti mana u? Iltimos. Narxni tushirishni o'rganyapman. Bormayman hech qayerga. Bormaysiz, a, bormaysiz. Ko'ramiz. Ha, kelib zo'rish qilibsizlar, kelmaysizlar deb o'yladim. Ha, anu, yo'l kiralar narxi oshib ketibdi deb eshitdim. Sizlar necha pul bilan keldinglar? Qayinna jim. Qayinna jim bo'ling. Jim bo'ling qayinna. Jim bo'ling qayinna. Все будет хорошо, все будет хорошо.